بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شامگه براز بار امکان تابت دیگونچه اینترنتمز براز یخش بولد دیگونچه سیزلر بلن باغلنب دلدن صحبت ترکومدن سوال جوابلر قلشلیگنی حرکتت بولیبمن. اول را بر یایپن دیگن جاینی چکارا جایده Wi-Fi bor, Wi-Fi lekin ko'rdik juda past. Menda shu birinchi yoqilgan o'z onlayn Wi-Fi bor edi. Uni 2 barobari bor, shunga ulansak tez bo'ladi deyishgan edi, bekor gap ekan. 2 barobari ham va shiddatdara uzilib qolyapti. Reklama, yolg'on reklamalar, ya'ni o'z onlaynni yolg'on reklamasiga ishonib 95 ming oyligida to'laydigan Wi-Fi 200 qanchaga almashtirsam, menimcha aldagan bo'lishar ekan. Savol javoblar davom ettiramiz. Rafiq Abdulatif birodar misol beribdilar. Asr Hanafiya, Asr Hanafiya nima farqi bor debdilar. Asr namozini so'rayaptilar shekilli. Namozlarni umumiy rukunlarida farq yo'q. Namoz vaqtlari to'g'risida hanafiylarda 2 xil qavul bor. Birinchisi, asl soyadan, insonning asl soyasidan tashqari soyasi o'zining barobaridan 2 barobar bo'lganda asr namozi kiradi. 2 shogird bor, Imom Muhammad bilan Abu Yusuf rahimahullohlarning ijtihodida asl soyadan ko'ra 1 barobar bo'lganda namoz vaqti kiradi. Bu holat ikkalasi ham quvvatli, ikkalasini ham o'qishlik joiz, faqat qavmga qaraladi. Qavm qaysisini tanlagan bo'lsa o'shalarga ergashiladi. Qayerdasiz deb so'rashyapti ekan. Hali Qo'qondaman. Qo'qonda bu joyda Norun degan kafe bor ekan, mini food. Yodgorbek degan bir ukamiz kelganimizdan beri bizni tinch qo'ymayaptilar, ya'ni to'g'ri ma'noda nonushtaga ham abitga ham o'zlari yugurib boryaptilar. Biz zo'rg'a endi rahmat aytishga zo'rg'a ulguryapmiz. Ajoyib samimiy odamlar. Ba'zi joylarda Qo'qon manzarat degan gap yuradi. Qo'qon manzarat degan gapni salbiy ishlatadi ba'zilar, lekin men ijobiy ishlataman. Qo'qon manzarat bu ijobiy ma'noda, meni tushunishim bo'yicha. Qanaqa ma'no desangiz, mana hozir shu bir odam hamma ishini tashab qo'yib, o'zi to'xtamay bizni orqamizdan yuribdi. Bizga ixlos qiladigan odam emasmiz, lekin ixlos qilib, nima xizmat, nima bo'lsa, hamma ishini tashab qo'yib, nima qilib bo'lsa ham bizni ko'nglimizni topishga harakat qilyapti. O'zidan ya'ni o'zining imkoniyat doirasidan ochiq narsalarni ham harakat qilib bizga muhayyo qilishlikka urinyapti. Mana shu menimcha tarqagan sal ijobiy ma'nodagi millatchilik yaxshi uzilyapti. Ya'ni millatchilik, qabilachilik, qabiladoshlik, meni qabilam senikidan zo'r, men shahardayman, sen qishloqlisan degan tushunchalar mutlaq islom shariatiga zid tushunchalar. Qo'qon xalqining o'ziga xos xususiyatlari bor. O'sha xususiyatlardan biri o'ta yaqin oladi o'zini. Yaqin olishi, samimiyligi ko'rinib bilinib turadi. Yana qotib qolyapmiz. Qachon shu internet yaxshi bo'ladi ya, qachon? Qachon boshqa davlatlardagi singari biz ham internetni bitta yoqqanimizda to'xtanib oxirigacha uzilmasdan ko'ra olamiz. Xullas, shu savollar bo'lsa, yana suhbatlashda davom etamiz. Telegram botimizga kelgan savollarni ham o'qimoqchi edim. Nariga telefonimda sharji tugabdi. Yoqib qo'yolmagan ekanmiz. Endi shu joyi o'zi bilan gaplashamiz.
Ahmad Tursunov degan birodarimiz xos bilan om haqida tushuncha bering debdilar. Xos bilan om juda katta bo'lim bobni o'z ichiga oladi. Xos, om, xosni omning xosi bor, xosning xosi bor. Bu usulda juda katta bahsni talab qiladi. Balki xos va om to'g'risida bitta suhbat qilish kerak. Om o'zi 3 xil om bo'ladi. Bularni hammasini bitta-bittadan sharhlasak, 1 soat, 1 yarim soat vaqtimiz kerak. Yaxshi, bu savolni dars mavzusi sifatida kelajakka olib qo'yamiz. Eslatib tursangiz, inshaalloh buni ochiq sharhlaymiz. Duo qilayotganlar, duolaringizga Alloh taolo ijobat bersin. Salom berayotganlarga va alaykum assalom va rahmatulloh. Rafiq Abdulatipov deb birodarimiz, tahiyatul masjid namozi vojibmi yo sunnatmi debdilar. Bizni hanafilarda sunnat. Yana qaytarib aytamiz, zagar olyapmiz, ya'ni quyoshda qorayapmiz. Quyoshni issiq kunlarida ko'chada yuribmiz. Qo'qonda o'zgarishlar ko'p, ya'ni qurilishlar bo'lyapti shekilli, katta masjid quriladi degan xalqni o'zida juda ruhiyat bor. Savollari bo'lsa beringlar, 10-15 minut, 20 mincha farqimiz, vaqtimiz bor shomgacha suhbatlashamiz. Yaypanga kelasizmi deyapti Ulug'bek Qosimov. Yaypandan keldik. Yaypanga borgan edik, undan qaytdik. Ibrohimjon Ilhomjon. Men yozgan, biz yozganni ko'rmayapsizmi deb turadi. Tashang ko'ramiz. Hozir ko'rinmadi. Avvalgi suhbatlarda bo'lsa, hozir ko'rinmaydi. Hozirgi suhbat bo'lsa, ostiga tashlasangiz ko'ramiz inshaalloh. Hayotbek Jumabayev. Ustoz, biz chet eldamiz, ilmimiz uncha yo'q. Taroveh namozini o'qisak bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Sunnat, yaxshi amallardan o'qish kerak Ramazon oyida. Rahmatulloh Gulmatov. Bizni savol nima bo'ldi debdilar. Tashang savolni ko'rmadim shekilli. Xo'p, Mirkomil Zokirov savol. Odam atodan alayhissalom Muhammad sallallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan dinlar barchasi haq din bo'lgan. Faqatgina u dinlardan toyib burilib ketganlarni din emas, oqim desak to'g'ri bo'ladimi? Ya'ni din deganda faqat islom dinini tushunish to'g'ri bo'ladimi? Javob uchun oldindan rahmat aytdilar. Odam alayhissalomdan to Nuh alayhissalomgacha bo'lgan islom shirkdan xoli bo'lgan. Gunohlar bo'lgan, qatl bo'lgan, yolg'on, hasad, bunga o'xshagan gunohlar bo'lgan. Ularning tavhid aqidasi bir bo'lgan. Ya'ni yakka Allohgagina ibodat qilish, uning ko'rsatmalari bilan yurish bo'lgan. Nuh alayhissalomning risolatidan shirkka qarshi Nuh alayhissalotu vasallamning qavmidan buyog'ida to Muhammad sallallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan risolat karvoni shirkka qarshi jangi jadal mujodala bilan o'tgan. Bu tavhid aqidasi barcha payg'ambarlarning da'vatining asl maqsadi bo'lgan. Ular shu bilan kelgan. Lekin shariatlar har xil bo'lgan. Ba'zi shariatlar ba'zisidan qiyinroq, ba'zisidan osonroq, ba'zisi ba'zi qabilalarga xos, ba'zisi ba'zi oilalarga xos, ba'zisi ba'zi millatlarga xos bo'lgan. Keyinchalik bu ummat inson zoti xuddi yer yuzida kamolatga erishib, endi unga mukammal shariat zarur bo'lishligi ehtiyoji tug'ilganda Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhissalomni yuborib, u zotga Qur'oni Karimni vahiy qilib, u Qur'onning ro'barosida Qur'ondek hadislar kulliyotini vahiy qilib, bu bilan qiyomatgacha insonning hayotiga muloyim bo'lgan, insonning barcha muomalalarini qonuniylashtirib bera oladigan shariatni nozil qildi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerini zikretilgenlere de otaları bir, onaları turli digerler. Otaları birligi şu. Otaları birligi akidede bitti bunlar. Usul bitti. Lekin furuatta, fikhi istilahlarda, muamalatlarda turli hıl özgarişler bulgen. Şimdi o İslam dininden başka dinlerini akım deyiş biraz tarrak çünkü. Ular ham din deyip atalgen. Lekin Allah'ın nazdida kabul kılıngen, makbul sanalgen din İslam. Başka diller ham var, ular makbulmez. Allah onlarını kabul kılmaydı. İnne dine indallahi el-islam. Allah'ın nazdida hakiki din İslam'dır. Başkası hem din, Yahudilik hem din, Nasranilik hem din. Özleri tokuvalgen diller var. Samavi dinler, Nasrani, Yahudilik dilleri. Adamlar özü tokuvalgen diller var. Budistlik din, Krishnavilik din, hem din. Hatta ateizm hem din. Ateizm hem din. Ular hem özlerini, mesleklerini, Hudaya işenmeslik itikadige şanışadı. Din uyan, uyan itikad. Fakat özlerini ular bunday mesmiz deyiş bilen aldab yürüşüptü. İlhamcan, Gulamcan buralarımız dua soru yaptılar. Mumun kamullardan bolaylik deyiptiler. Siz hem duada isleyin. Allah Ta'ala niyetlerinizge, maksatlarınızge yetkessin. Abdullah Mamajonov, ustoz ro'zador odam tahorat paytida og'zini chayqamasa sunnatni tark qilgan bo'ladimi debdilar. Ha, tark qilgan bo'ladi. Ro'zador odam og'zini chayqash kerak, faqat g'arg'ara qilib mubolag'a bilan tomoqdan o'tib ketish xavfi bilan chayqamaslik kerak. Oddiy og'iz chayqashlik sunnat, uni amalga oshirish kerak. Doniyor O'rinboyev birodarimiz ota-onalarining haqlariga duo qilyaptilar, o'zlarining haqlariga duo so'rayaptilar. İlim alış ve Kur'an kerimli yollaş yolu da ben hakkımda dua kılın dediler. Allah Ta'ala ata anayınızın umurlarını ziyade kılsın. İlim yolu da Allah Subhanahu Ta'ala ülken zaferler versin. Zihninizin özü Kur'an-ı Kerim'e ilim, menfaatli ilimlerge asan müyesser kılsın. Allah'ın dinine hizmet kıladigen halis, salih musulmanlardan buluşunuzun Hüdayi Ta'ala özü nasip kılsın. Hayrattin Jalgasbay degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Qoraqalpog'istondan salom sizga. Alloh rozi bo'lsin debdilar. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Qoraqalpog'istonlik birodarlarimizga bizning nomimizdan ham salom ayting. Qur'on musobaqasida qoraqalpog'istonliklarga tan berdik, ya'ni Alloh subhanahu va taolo o'sha qorilarimizning sharofatidan o'sha Qoraqalpog'istonda dinning, diyonatning bayrog'ini ulkan yüksek boş üstüde ko'tarib yuradigan zotlarni chiqarsin yana ham. Qur'on bo'yicha Andijon O'zbek millatini, O'zbek xalqini ichida doim ko'kragimizni kerib yuradigan xalq edik. Namangan ham bu ma'noda faxrlana olardi. Lekin qoyil qolamizki, Qoraqalpog'istonlik bir birodarimiz Qur'on musobaqasida barcha qorilarimizni pesh bosib o'tdi. Demek Allah'ın ilmi bitti milletke haslanmagan. Kim hareket kılsa o Allah Ta'ala'nın fazlige erişiş imkaniyeti var. Hareket kılış gerek. Rafık Abdulatipov buralarımız. Kız bolanın yüzüge karış mümkün mü? Ya haram mı? Men ularını pas kısmıge karamayman deyiptiler. Ahirge külüp koyuptiler. Boyunuz karamaydıgan bu koygan mı? Katıp koygan mı boyunuz? Hazır albatta kız bolaning begona mahram, nomahram ayollarning yuziga tikilish ularni tanish ma'nosida bir martaga ruxsat. Bir marta qaraladi, tanidingiz, ikkinchi marta qaralmaydi. Begonaligini bildingiz. İkinci marta qarashlikda insonning qalbiga shaytonning otilgan o'qi zahari tegadi. Izzatulloh Xolmatov birodarimiz, ustoz iltimos zakot haqida so'ragandim. Savdodagi aylanayotgan puldan zakot beriladimi debdilar. Albatta, o'sha aylanayotgan puldan beriladi o'zi.
zakotni aylanayotgan puldan beriladi, ehtiyojdan ortganidan nisobga yetgan bo'lsa beriladi. İbrahimjon, İlhomjon, o'zingiz yozganmiz bu yerga emas debdilar. Shu bu yerga yozing, men ochib ko'rishga vaqtim bo'lmayapti messenjerlarimni. Ummati Muhammadiy, Muhammadiy ummati profildan savol beryaptilar. Allohni rahmdil deyish mumkin emas deyishadi. Shu gap qanchalik to'g'ri? Allohni mehribon, rahmdil zot deyish majoziy ma'noda joiz. Majoziy ma'noda aytasiz. Ayni Allohda dil bor degan yoki insondagi mujassam Allohga bandadagi jism sifatlarini berib bo'lmaydi. O'zi Qur'oni Karimda keltirgan sifatlarga iymon keltiramiz, ularning kayfiyatiga kirishmaymiz. Rahimdil ma'nosi Allohni rahim sifatini majoziy ma'noda aytish ma'nosida bo'lsa joiz bo'laveradi. Koreyadan salom berishyapti. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Zaynab Ibrohimova degan singlimiz, men ham ustoz sizdan duo olmoqchiman. Hozir safardasiz. İnşallah icabat tez bo'ladi deb umid qilaman. Ustoz menga taqvodor ilm va Qur'ondan ustoz so'rab duo qiling. Menga ham ilmda mustahkam bo'lish va tavfiq bersin duo qiling ustoz. Iltimos qolganlarga ham o'zimga so'raganini so'rayman debdilar. Amin. Nima so'ragan bo'lsangiz, Alloh subhanahu va taolo o'shani afzalini bersin. Siz o'ylamagan joydan bu ne'matlarni Xudo taolo sizga yetkazsin. Bahram Stockside City Bahram Stock City birodarimiz ustoz junub holatda tuklarni tozalasa bo'ladim debdilar. Makruh. Karohati bor. Usul qilganda kim tozalash kerak? Domla Umar Rafiq Abdulatipov. Domla Umar ibn Abdulaziz bilan Umar ibn Xattob farqi nima debdilar? Familiyada farqlari bor, familiyalar har xil. Shohruh Do'stjanov degan birodarimiz juda zarur fiqhiy masala debdilar, javob qadami yo'q. Vahid Mirzanorov degan birodarimiz, assalomu alaykum, qancha puli bo'lsa zakotga qodir bo'ladi debdilar. Nisobga yetarli puli hojati asliyadan tashqari bo'lsa va u bir yil aylansa nisobga qodir bo'ladi, zakotga qodir bo'ladi. Bu diniy idora ta'riflaydi 85 gram tilla. Mirza Jo'rayev birodarimiz, nomaga do'pi kiymaysiz, din xobidimi bo'la turib debdilar. Siz ishingiz nima? Do'pi kiymaganim uchun meni bilan gaplashmang. Ko'rmang, kirmang. Biz hozir diniy xodim sifatida masjidma masjid yurganimiz yo'q. Ko'chada ba'zi zaruriy rasmiy ishlar bilan yuribmiz. Do'ppi namoz ibodat uchun afzal, albatta do'ppi kiyib yurishlik afzal, lekin bu saviyadan sal yuqoriroq ko'tarilish kerak. Qarab, soqoliga qarab, ko'ziga qarab, qoshiga qarab muomala. Bunaqa savol berish to'g'ri emas. Mirzo Jo'rayev birodarimiz, sizni yaxshi ko'ramiz Alloh yo'lida. Lekin savolingiz noto'g'ri, saviyasiz savol. O'zingiz saviyali insondirsiz. Savolingiz saviyasiz savol. Nima uchun do'ppi kiyishim kerak? Siz do'ppimga qarab menga baho berasizmi? Nima uchun? Alloh bilan banda o'rtasidagi muomala. Ya'ni Alloh bilan banda o'rtasidagi muomalalarga uchinchi shaxs kirmasligi kerak. Kerak emas bunaqa savollarni berib o'zingizni ham biroz noqulay ahvolga solmang.
Rafık Abdülatifov, Domla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın dostu mu, deyişimiz mümkün mü? Mümkün, sizge mümkün. Sizge hemen arsa mümkün bu kaldı hazır. Savallar izge karagende. Sarvı Selvi Naz. Singlimiz biraz küyünü yaptılar. Kiyimge neme işlerin bağır. Savalını ber, cevabini al. Özünge ege çık tabe. Huddu özlerin sünnetke buyururgen de kiyinesiler de dediler. Lekin kafaya bile yazdılar. Şehir yok şaptı. Doğru küyünü yapsız. Zahar, seviye, sayaz düşüncede kapk etmezlikimiz gereği. Biz din, şeriat, asosları, g'oyalari to'g'risida gaplashyapmiz. Fiqhiy muomalalarni ham o'rtaga qo'yib gaplashib o'tiribmiz, savol-javob qilyapmiz. Nimaga do'ppi kiymagansiz? Nimaga ko'zingizda tepasida qoshingiz bor? Nimaga quloqingizda mikrofon turibdi? Bu gaplar hammasi yo biroz johillik, ya'ni ilmsizlik yoki masxara qilyotganlar ham bor. Men bu berganlarni aytmayapman, shunaqalar ham bor. Muhim mavzular turganda bunaqa zohiriy narsalar bilan mavzuni chalg'itmaslik kerak. Singlimiz ham to'g'ri kuyunyaptilar. Ozod og'a kiribdilar, Alloh qulov. Ozod og'a salomatmisiz? Bir telefon qilibsiz, olaman men. Safarlarda bo'lib qolyapman. Tinch Xorazmlar. Hamma aka ukalarga salom ayting. Xorazm ham ajoyib ülkemizni ajoyib yurtlaridan, ülkemizni ajoyib maskanlaridan hisoblanadi. U joyning samimiy insonlaridan ham juda ko'p yaxshiliklar ko'rganmiz. Ma'ruf Dadajonov salom beryaptilar. Va alaykum assalom rahmatulloh. Safardan qaytmadingizmi hali? Muf. Qiziq. Sababimizga tegyapti. Yana uzilyapti. Endi pastga tushib ko'raymikin, nima qilaylik ekan. Shomga yaqinlashib qoldi. Izzatulloh Xolmetov birodarimiz, ustoz qazo namozlari jahriy o'qiladimi yoki maxfiymi debdilar. Maxfiy o'qiladi. O'zi yakka hech kim yo'q joyda o'qiyotgan bo'lsa, jahriy o'qilishi kerak bo'lgan namozlarni qazo qilgan bo'lsa, ixtiyori, xohlasa jahriy, xohlasa xohlasa jahriy, xohlasa maxfiy o'qiyveradi. Xo'p, Mirza Jo'rayev, masxara qilmadim, Alloh saqlasin debdilar. Bilyapsiz, masxara qilmayapsiz, lekin savolingiz biroz masxara qilinadigan savol. Nimaga do'ppi kiymagansiz, dining xodimsiz-ku? Do'ppi dining kiyim emas. Nech marta gapirdik? Do'p islomda dining kiyim, dining xodim degan narsa yo'q. Siz ham dining xodimsiz. Siz ham dinga xizmat qilishingiz kerak. O'z doirangizda dini xodim, dini status, dini ya'ni brand yo'q unaqa narsalar. Hammamiz samimiy Allohning bandalarimiz, Allohning qullarimiz. Har kimni menga ergashi kerak emas. Hamma shariatga ergashish kerak. Shariatdan ba'zi narsalarni bilsam, men odamlarga shariatning yo'lini ko'rsatishim kerak. O'zimning tomorqamni ko'rsatmasligim kerak. Men tomorqamga borib chopsanglar, savob bo'ladi demasligim kerak. Mana din shu. Do'ppini nima aloqasi bor budki? Savolingiz biroz masxaraomiz savol. O'zingiz savol masxara qilmayapsiz. Savolingizda shunday muammo bor. O'shani aytdik. Sarvi Selvi Nas qazon namozlarimizni ado etmasdan nafil namozlarni qilishimiz nojoiz amal bo'lib qoladimi debdilar. Yo'q, nojoiz bo'lmaydi, lekin imkon qadar qazolarni o'qigan yaxshi. Lekin ba'zi o'rinlarda nafil o'qigingiz keldi, hojat namoz o'qigingiz keldi, qazoni niyat qilib ichiga hojat namozini ham qo'shib yuborsangiz bo'ladi. Qazolarni harakat qilish kerak tezroq tugatishga. Ma'ruf Dadajonov, sog'ligingiz yaxshimi? Qoraqa Qo'qondiga keldingizmi? Alhamdulillah.
Alhamdulillah, sağlığımız yaxşı. Biraz paska düşüyoruz indi. Kapandamız. Başlarımızı bir gittik. Antenimizi kalıp kalıp yaptı. Bu da beni mini food, Narun degen magazin bırakın. Reklamı kılamasam kottu. Narun. Mini food. Şottamız yani. Şu arada aytib qo'yay, kelayotgan Ramazon barchamizga muborak bo'lsin. Alloh taolo bu Ramazonni taqvo oyi bo'lishini, Ramazondan yaxshi jamg'anma bilan chiqishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin, gunohlarimizga kafforat bo'lishini nasib qilsin, bu kunlarga yetkazsin hammamizni. Payg'ambar alayhissalotu vasallam xursand bo'lib ketardilar. Nimaga? Shabon meni derdilar, Ramazonga eltadi derdilar. Ramazon muborak barchamizga. Shomga biroz qoldi. Qo'qondamiz. Shohi Jahon Qayumiy birodarimiz. Uzr so'rayman, noo'rin savol bo'lsa. Tasavvuf borasida haqiqiy murshid yer yuzida bitta bo'lar ekan va ular har 100 yilda dunyoga kelar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqiqiy merosxo'rlari aynan o'shalar ekan. Shu haqida kengroq tushuntirib bersangiz. Olimlar ko'p bo'lar ekan, lekin haqiqiy murshid yer yuzida bitta bo'lar ekan, xuddi payg'ambarlar kabi. Bunaqa gap yo'q, biroz mubolag'ali, g'uluv gap, bunday gap yo'q. Murshidlar ko'p bo'ladi. Tasavvuf haqida tasavvur degan kitobni o'qing, o'shanda batafsil keltirilgan. Shavkat G'aziyev birodarimiz, ustoz, ehtishom vaqtining muddati shafaq, qizil shafaq yo'qolguncha ekanini bilamiz. Shu muddat hozirgi taqvim bo'yicha 1.5 soatdan keyin chiqadimi yoki kuzatishim bo'yicha 50 minutdan keyin chiqadimi? Taqvim namozining vaqti yaqin bo'lib, musulmonlarga qiyinchilik tug'dirmas uchun 1.5 soatdan keyin qo'yganmi? Shu haqda tushuntirib bersangiz, deydilar. Bizning diyorlarda o'sha shom bilan bomdodning intervali bir xil. 1.5 soat, 1 soati 10 minut, 1 soati 20 minut shunaqa atrofda bo'ladi. Aqiqa haqida so'rayaptilar, Akmal Ashurov birodarimiz. Aqiqa haqida alohida dars qilamiz, to'xtalasiz. Ma'ruf Dadajonov duo qiling debdilar. Alloh taolo o'ylagan niyatlaringizga yetkazsin, farzandingizga shifo topil ato qilsin. Qo'qonga yaxshi sog'-salomat yetib kelishingiz nasib qilsin. Safarda yurgan birodarlar duo so'rayaptilar. Duoni oxirida qilamiz. Muhammad Ali Said KH islomiy falsafa deyish to'g'rimi debdilar. Islomiy falsafa ham bu qandaydir istiloh, ya'ni boshqa g'ayri dinlarning falsafalariga qarshi qo'llanilganda islomiy falsafa deb qo'llanilgan. Shu ma'noda to'g'ri, lekin islomiy falsafa islom ta'limoti asosidagi tushunchalarga aytilsa to'g'ri bo'ladi. Shom bo'lib qoldi. Biz endi sizlar bilan xayrlashib taolo barcha duo so'raganlarning duolarini ijobat qilsin. Otalarni haqqiga duo qilganlar shifo so'rab Alloh taolo shifo bersin. Safarda yurgan, Koreyada yurgan birodarlarimiz Alloh taolo ularni nusrat bilan, g'animatlar bilan siylasin. Ahallariga sog'-salomat yetib kelishini nasib qilsin. Ilm talablariga ilm bersin. Qarzdorlarga najot bersin. Bemorlarga shifo bersin. Bo'ydoqlarga jufti halollar bersin, befarzandlarga farzandlar, o'tganlarga rahmat qilsin. Barcha o'tib qoldik. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk va akhir da'vana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum.